Sumalak yeganimdan keyin jig'ildonim qaynayapti. Nima davosi bor bilmaysanmi? Harom yegan jig'ildoningiz qaynamasdan nimangiz qaynasin, Yami xonim? Jig'ildonimga harom yeganimni qayerdan bilding? Siz yevorgan pullarni hammasiga Mujinjuni yo'llarini ta'mirlasa bo'lardi-ku. Yo'l ta'mirlashiga ajratilgan pullarni yarmini ham Mujinjuga sarflamadingiz, Yami xonim. Shuncha bo'lgan voqeadan keyin noqonuniy yevorgan sizni jig'ildoningiz qaynaydimi yoki qulchilikda katta bo'lgan bizzimi? Ammo jig'ildoningiz qaynashiga nima davoligini aytaman. Nima ekan? Sizni jig'ildoningizni Svetlogorya мороженое si tuzatadi. U rost gapiryapti, qilichni tushir. Svetlogorya мороженое sini juda yaxshi bilaman. Malol kelmasa, bir dona jo'natib yubor. O'zbegim so'yilasin.